AQSh Senati prezident Barak Obamaning xalqaro savdo masalalarida muzokara qilish vakolatini kuchaytiruvchi qonun loyihasi muhokamasini to'xtatib, ovozga qo'yishga qaror qildi. Obama Yevropa ittifoqi va Tinch okeani mintaqasidagi davlatlar bilan erkin savdoni targ'ib qilib keladi. Erkin savdoga qarshilar Senat binosi tashqarisida namoyish qildi. Ayrimlar esa o'z qonunchilariga qo'ng'iroq qilib, ulardan hujjatni qo'llab-quvvatlamaslikni talab qildi. Senator Kunstan qarshi ovoz berishini so'rayman, deydi ulardan biri. Biroq 60 senator qonun loyihasiga ovoz berishga tayyor ekanini ko'rsatdi. Bu juda ham muhim jarayon edi. Mamlakat uchun muhim davr, dedi Senatda respublikachilar sardori Mitch McConnell. Uning nazarida masala geostrategik ahamiyatga ega. It's demonstrating that both parties can work together. Amerika milliy xavfsizligini vatanda kuchaytirish va yetakchi rolini xorijda oshirish yo'lida har ikki partiya vakillari yakdillik ko'rsatdi. Eng tez rivojlanayotgan mintaqa kelajagini Xitoyga berib qo'yishni istamadik, dedi qonunchi. 47 respublikachi bilan bir qatorda 13 demokrat senator ham muhokamani to'xtatishga ovoz berdi. Ron Wyden shular jumlasidan. Xorijdagi bozorlarni ochib, eksportimizni oshiraylik. Yo'limizga to'g'anoq bo'layotgan savdo firibgarlari, ayrim davlatlar harakatlariga e'tibor bermay, Amerika mahsulotlari uchun kurashaylik, dedi u. Biroq demokrat qonunchi Sherrod Brown nazarida bu puxta o'ylanmagan chora. Odamlar ishidan ayriladi. Bu qarorimiz bilan o'z ishchilarimizning orqasiga pichoq uryapmiz, dedi senator. Oq uy erkin savdoni targ'ib qilar ekan, ishchilar huquqlarini himoya qiluvchi kasaba uyushmalari, ekologik tashkilotlar, prezident Obama va bir necha demokrat qonunchilarga saylovda g'alaba qilishga yordam bergan koalitsiyaning ayrim a'zolari noroziligiga uchrashi aniq. Bugungi ovoz berishdan afsusdamiz, deydi namoyishga chiqqanlardan biri. Qonunchilar hujjatni pinxona qabul qila olamiz deb o'ylamasin. Bunga qarshilar ham borligini bilishsin. Jim turmaymiz, deydi Margaret Flowers ismli bu ayol. Qonun loyihasi Senatda ovozga qo'yiladi. 51 qonunchi uni tasdiqlasa kifoya. Hujjat o'tgan hafta vakillar palatasida qabul qilingan. Unga ko'ra Kongress Yevropa ittifoqi va Tinch okeani mintaqasi davlatlari bilan erkin savdo bitimlariga ovoz berish vakolatiga ega xolos. Biroq hujjat mazmunini o'zgartira yoki loyihani qo'shimcha muhokamaga yubora olmaydi. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi uchun.